2015 yıl işlep çıkarılgan Nexia 2'lerden siyomkasını boşladık. Sorgan obunacılarımız için. Hop. Bana. 2016 ki? Belkası. Ha. 2016 yıl. Kondisyonerler var. Akkumulatorları ortaça. Bana motorları. Dahşat Alloh holatda turibdi. Metan ustunovka qilingan mana sizlar uchun shoklarini ko'rsatib o'taram. Ko'rsatib o'tamiz mana Alloh holatda turibdi. Nechinchi pokolena? 4-chi pokolena metan ustunovka qilingan ekan. Balon holatlari mana. Balonlari o'rtacha. Tonirovkalar, bu tonirovkami aka? Kruговой tonirovka qilingan, ruxsatnomalari bormi aka? Ruxsatnomalari bor ekan. Xo'p, salon qismiga kelsak. O'chirib qo'yasizmi? O'chiring. Mana orqa ko'rinishini ham ko'rsatib o'tamiz mana. Video registrator nimalari bor? Orqa video registratorlari bor. Xo'p. Mana. Mashinamiz do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Aloq holatda, yaxshi holatda saqlangan, zapaskalari bor. Mana metan ustanovkalari, balonlari bor. Nechtalik balon? 80 talik. Metan ustanovka qilingan. Xo'p, salon qismiga kelsak. Salon qismi. Elektronni o'yna tushirib yopqich. Lilonim qilinmagan, polik tashlangan, chexol qilingan barlari bor. Mana orqa ko'rinishlari. Magnitofonlarini ko'rsatib o'tayapmiz mana. Probega qancha aka? 129 ming yurgan. Mana video registratorlari ham ishlab turibdi. Do'stlar mana. Xo'p, mana. Polni ko'rsata orqa, oldini ko'rsatadi. Kraskalari qanday? Ozroq petnosi bor-a? Qaysi tarafida petnosi bor? Old tarafta ozroq petnosi bor ekan. Narxiga kelsa qancha bo'lyapti narxi? 95 million deyapsiz-a? Qimmat emasmi? Savdosi bo'ldimi? Savdo bo'lgan yo'q-a? Bitari qanchaga ekan? Bitari sanaydiganini aytingizlar. Telefon qilishi mumkin-da? Savdo qilishadi-a? Telefon qilishi. Variantga ham bitadimi? Yo'q, narxga. Faqat narxga. Xo'p, telefon nomer. 99-lik 018 0578 0575. İsminiz? Ozod akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Kimga shunaqa Nexia 2 avtomashinasi kerak bo'lsa. 2008 yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Xo'p. 1.5 motor. Mana 2008 yil. 1.5 motor, kondisionerlari bor, akkumulyatorlari o'rtacha, motorlari o'rtacha. Xo'p, betani bormi? Propan. Betani yo'q ekan, propan ustanovka qilingan. Mana balon qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Balonlari o'rtacha holatda saqlangan. Ochib yuborasizmi? Mana orqa ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana metallik svetda salgina quyoshga sarg'ayib qolgan. Mana orqa ko'rinishlari. Ular quloq ekan hali. Orqa tonirovkalari bor. Orqalariga pardalar tutib qo'yibdi. Xo'p, salon qismiga kelsak, elektronni o'yna tushirib yopqich, chixollari anchagina charchab qopti. Mana bu lilonim qilingan, polik tashlangan barlari bor. Mana orqa sidinalarini ko'rinishlari. Audio qismi. Xo'p, probega qancha buni aka? Video registratorlari yo'q. Probega 3 kurukdan o'tgan ekan. Bu qana tak. Rasoti qanday buni? Nimaga? Moyga. Moy yemaydi. Moy yemaydi. Motor qilingan. Xadovoylari qanday? Xadovoylari o'rtacha. Xadovoylari o'rtacha, ha? Xo'p, necha pul deyapsiz aka? 55 deyapsiz, so'raydi. 55 million deyapsiz, ha? Savdosi bo'ldimi? Shu 58. 50-48 bo'ldi. Xo'p, variantga qanday bitadi? Variantga bitadimi yo'qmi? Variantga ham ko'ramiz aka. Nimasiga kelishsa, ha? Kelishsa. Telefon qilishsa, variantga ham bitadi deyapti akamiz. Xo'p, telefon nomeri aka? 99-lik. 99-lik 621 621 81 97. 81 97. İsminiz? Husan. Husan akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi? Muzrabot. Muzrabotda mashinasi. Kraskalari qanday aka? Oldiga bor, orqa kapotiga bor. Kraskalari oldida bor, orqa kapotida bor ekan. Telefon qilingizlar, do'stlar, savdosi bo'ladi deyapti, savdo qilamiz deyapti. Kimga shunaqa Nexia 2 avtomashinasi kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.
Mana Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 1larni siyonkasini boshladik. Xo'p. 1996-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 50 million ekan. Xo'p. Akkumulyatorlariga kelsak, o'rtacha motor qismlari o'rtacha. Bu qanaqa motor, aka? Chisti sonus ekan. Kimdir sonus izlab yurganlar bo'lsa, mana bez rasxod, bez nima yemay degan, zubchatr chaynamay degan sonus Nexia 1larni. Metan ustanovka qilingan, benzinda ham yuradimi aka? Benzinda ham yurar ekan. Xo'p. Balon qismlari mana. Balonlari. O'rtacha ichki salonlariga o'tamiz. İçki salonlari mana. Elektronni oyna tushirib yopgich, lilolim qilingan, poliq qilingan chiqollari salgina bor ekan, ancha bo'lgan qilingan ekan. Xo'p. Qancha yurgan ekan? 232 000 yurgan ekan mana. Salonlarni sizlarga ko'rsatib o'taylik. Bagajini ochasizmi aka, bagajini? Mana orqa ko'rinishidan bari Nexia 1larimiz bari. Chiroyli mashinada orqa ko'rinishlari chiroyli ko'rinadi. Nechtalik temir baloni bor? 80 talik temir baloni bor ekan. Xo'p, mana zapaskalari bor, shumka qilingan. Kraskalari qanday ekan? Kraskalari bor, betno-metlari bor ekan. Hadoylari, rasxoti qanday? Hadoylari zo'rmi? 50 million deyapsizmi? Bittari qanchaga? Kelisham? Telefon qilishsa? Bittari. Vikupkaga ham bitadimi aka? İki oylarga bitadi. Hop, telefon nomeriga kelsak. 99lik 162 30 30 ismingiz? 30 00. Ha, 30 00 ismingiz? Murod. Murod akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi? O'zimizda Angorda mashinasi ekan. 2005-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1larni siyomkasi do'stlar. Mana 2005-yil ishlab chiqarilgan. Akkumulyatorlari o'rtacha, motorlari o'rtacha, metan ustanovka qilingan. Bu qanday motor aka? Sonusmi? Sonus motor ekan shu. Kam rasxodli, zubchatr uzmaydigan motor. Xo'p. Ichki salonlariga kelsak, elektron oyna tushirib yopgich, lilolimi bor, polik tashlangan. Mana chiqollarni dahshatidan qo'yib takamiz. Bariya ham bor ekan. Audio qismini ko'rsatib o'tamiz mana. İçki oynaları bana katta keng kişiden koygan. Tak. 376 000 yürgen eken. Orka görünüşünü hem körsatı otaylık bana. Orka görünüşüden hem. Nexia 1'imiz var orada çıraylı maşina. Kraskalar kan da eken. Polni kraska kılıngan. Hadavoy, motor, rasfot. Zakonlu mu? Neç pul yapsız? 45 milyon de yapsız. Variant kem bitadı? Fakat nakit kem. Kelishsak bo'ladimi? Telefon qilsalaringiz kelishamiz deyapti akamiz. Telefon nomerlari. 94lik 207 0809 ismingiz? Shovqat akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Sheravotda mashinasimi? Yo'q, shart emas. Sheravotda mashinasi yoki kimga shunaqa Nexia 1 avtomashinasi kerak bo'lsa. 1996-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 keyingi mashinamiz mana akkumulyatorlarini ko'rsatib o'tamiz o'rtacha motor holatlari o'rtacha metani bor oq rangda mana balonlarini ham ko'rsatib o'tamiz balonlari yangi balon qo'yilgan xo'p salon qismiga kelsak salon qismi mana elektron oyna tushirib yopgich chiqollari bor lilolim qilinmagan polik tashlangan barlari bor mana orqa ko'rinishlari. Orqa ko'rinishlari mana. Audio qismini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana audio qismlari. Sak 475 000 yurgan ekan. 475 000 yurganmi aka? 475 000 yurgan ekan mana orqa ko'rinishlari. Nexia 1 sonus motor. Xo'p, kraskalari qanday aka? A? Ha, bo'lgan ha kraskalar. Hadovoy, rasxodlari qanday motorga? Rasxodlari yo'qmi? Nechi pul deyapsiz? 60 million deyapsiz. Variantga ham bitadimi? Kelishamiz ha telefon qilishsa. Telefon nomer? 93lik 791 791 60 70 ismingiz?
Kim? Farruh akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Kimga shunaqa Nexia 1 avtomashinasi kerak bo'lsa. Mana 1990-yil ishlab chiqarilgan Toyota Corolla avtomashinasini syomkasini boshladik mana. Saka diskalarini ham dahshatidan qo'ygan ekan akamiz, lekin balonlari o'rtacha holatda. Xo'p. Salon qismiga kelsak, mana salon qismlari. Mexanika oyna tushirib yopqich, chixonlarni dahshatidan qo'yibdi akamiz. Xo'p, mana orqa ko'rinishlari. Barlari bor, audio qismi mana ko'rsatib o'tamiz. 258 000 kilometr yurgan ekan mana. Sizlarga ham ko'rinadimi, yo'qmi? Xo'p, antiradarlari bor. Xo'p, eshiklariga laminat qilingan. Metani bormi aka? Yo'q, benzin. Benzinda yuribdi. Oho, benzinda qanday eblab yuribsiz buni? 5 litr rasxoti bor ekan mana. 1.6 motor Toyota Corolla, lekin chiroyli mashina ekan. Kraskasi qanday ekan? Xo'p, mana bagajini ham ko'rsatib o'taylik sizlarga. Mana bagajini qaraysizlar. Oho, nechta qo'y ketadi? 1 ta, 2 ta, 3 ta. Oho, tarvuzdan nechta ketadi? Zapaskalari bor. Xo'p, mana. Bagajı lekin kengiş ekan, gav yo'q. Qoching endi. Nech pul deyapsiz aka? 46 million deyapsiz, ha? Variantga ham bitadimi? Yo'q, naqdga. Naqdga faqat, ha? Faqat naqdga ekan. Xo'p, nimasini ko'rsataylik? Telefon nomer. 97 lik mana. 646 0055 ismingiz? Islom akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi ekan? Termiz shahrida mashinasi ekan. Yana ichki salonini bir bor sizlar uchun ko'rsatib o'tamiz mana. Sidinalari, chiqonlari, lekin gap yo'q ekan mana. Kimga shunaqa Toyota Corolla kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. 2020-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasining syomkasini boshladik. Ha, mana salon qismlariga kelsak, mana salon qism. Ochasizmi? Mana salon qismlari, elektronni oyna tushirib yopqich, vidolim qilinmagan, polik tashlangan chixonlarni yaxshiginasidan qo'yib qo'yibdi akamiz. Mana orqa sidinalarining ko'rinishini, mana ha, mana audio qismi, video registratorlari bor ekan. Probega qancha aka buni? 157 000 probega bor ekan. Orqa tonirovkalari bor mana. Xo'p, mana bagajini ham ko'rsatib o'taylikchi. Hoppala. Metan ustanovkasi bor ekan. Metan nechinchi pokolena ekan aka? 3-chi pokolena metan. 3-chi pokolena metan ustanovka qilingan. O'zi nechinchi pozitsiya bu? 2-chi. 2-chi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Kraskalari qanday? Kraskalari petnometnosi bor, bunday o'tdi. Ne, strašno namaz yok, petno metnosu var ha? Kaşan, petnosu. Yok, şuna o değil video. Hadi oyları kandı, motor rasot kandı. Hayır, minis ki. Bos gerek fakat. Telefon nomor. 93. 93 lik. 078. 078. 83, 82. 83, 82 ismiz. Şirala. Şirala akaga telefon kılın murojaat kılışlarız mümkün. Xo'p, narxi kesek. Narxi qancha bile yaptı ki bunu? 136 million bo'lsa beramiz deyapti akamiz. 2 lamchiga ham bitar ekan deb aytyapti akamiz. Bering. Mana grafikasi ham bor ekan. Xo'p. Ko'rsatib o'tamiz sizlarga hozir mana. Ko'rinadimi, yo'qmi mana? 30 million buni chiqib ketdi. 30 million bilan bemalol chiqib ketishi mumkin mana grafikasini ham. Sekin, asta-sekinlik bilan sizlarga mana video qilib ko'rsatib o'tayapmiz do'stlar. Kimga shunaqa Cobalt kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana keyingi Damasimiz 2020-yil ishlab chiqarilgan Damaslarni syomkasi mana do'stlar. Xo'p. Mana salon qismiga ko'rsatib o'tamiz mana salonlari, o'zining chiqonlari. Xo'p, lilolim qilingan, polik tashlangan, barlarni qo'yilgan, richaklari. Xo'p, yurgani 54 000 yurgan ekan. Mana audio qismi. Mana orqa sidinalarini ham ko'rsatib o'tamiz sizlar uchun mana. Orqalari mana bunaqa kojalardan ashifga qilingan ekan. 54 000 yurganmi? 54 000 halol. 54 000 halol.
probega. Mana balonlari ko'rsatib o'tamiz o'zini tandoyi. Xo'p. Ana metan ustanovka qilingan. Aka kraskalari qanday? Mana shu yer vakuum bor bo'ldi. Ha, mana shu yerda mana eshikda ozgina vakuum bor ekan. Xo'p, motor qanday? Xadovoy qanday aka? Tozami? Nechi pilyapsiz? 100. 100 2 million deyapsiz, ha? Bittari qanchaga? 98 million bo'lsa berib yuborasiz, ha? Ikkilamchigacha. Ikkilamchi variantgacha. Variantga ham bitta variant yo'qmi? Xo'p, telefon nomer aka? 97. 97lik 162 09 90 ismingiz? Jamshid akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi? Termizda mashinasi ekan. Tak, mujukar punktlari ham bor, ha? Sonsashda plyonkalar urilgan. Xo'p, mujukar punktlari bor, sonsashda plyonkalar qilingan. Mana bu quyoshdan saqlash uchun bir ishlatib ko'rasizmi nimasini? Puntini ham ochib yoqish. Mana ishlab turibdi do'stlar. Telefon. Mana zavod ham qilingchi. Hozir shoshmang, mana eshikni ochamiz. Mana xo'p, mana rolda hech kim o'tirgani yo'q. Skorada emasmi ish qilib? Yo'q. Mana qo'shing. Xulasa zavod. Ha, xulasa zavod bo'ladi. Qo'shing ham. Aha. Va, mashalloh, mana gay. Do'stlar, tayyor damas. Kimga shunaqa kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Damasni ham udari lekin shokoladi deydi-ku uni. Telefon qilingizlar mana o'zi zavoda. Qani o'chiringchi. Mana o'chdi. Qayerda mashinasi ekan? Termiz shahrida. Termiz shahrida mashinasi ekan. Damasga ishqbozlar. Telefon qilingizlar. Mana 2018-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi sotilyapti do'stlar. Mana Altair balonlardan qo'yilgan, balonlari yangi. Xo'p, mana ichki salonga kelsak. Mana. Mana moyka qilinmagan, lekin saligina nima qilingan? Mashinamiz yangi. Lilonimi bor, polik bor, chixol qilingan, barlari bor mana. Orqa ko'rinishlari. Audio qismi. Xo'p, 51 ming yurganmi? 51 ming yurgan ekan. Video registratorlari bor, puntlari bor ekan. Xo'p. Metan ustanovka qilingan. Tonirovkalari bor. Rasxoti qanday aka buni? Rasxot yo'q, minish kerak. Minish kerak faqat. Kraska, praska hech qanday nimasi yo'qmi? Bitta mashina yo'q. Ha, bitta sherga turtib olibsiz ana sherga. Bitta mana sherga turtib olgan ekan akamiz mana. Oyoq qo'yib chiqishlari bor. Xo'p, nechi pul deyapsiz aka buni? 95 deyapman, 90 so'rayapman. 95 million deyapsiz, 90 savdosi bo'layapti. Men buni sotish niyati yo'q edi. Hozir Cobalt savdo qildim. Aha. Hozir uni ham syomka qilasiz. 113 million bo'lsa olyapti. Men 105 berayapman. Cobaltni? Cobalt olish maqsadida Damasingizni sotayapsiz. Sotaman. O'zi tomoshaga kelmadim, savdomiz qo'shilib qolsa, buni sotib qolamiz. Ha. Xo'p, telefon nomerlarini qoldiramiz akamizga. Kimga shunaqa Damas kerak bo'lsa, telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Telefon nomer aka? 99lik. 99lik 546 546 3777. 3777 ismingiz? Ismim G'ulom. G'ulom akaga telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Sheravatni mashinasi ekan, lekin Toshkentski nomerda bu. Glavni davernisda yuribsizmi? Glavni davernisda yurgan ekan akamiz. Kimga Damas kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Do'stlar. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2023-yil ishlab chiqarilgan Damas mana. Sizlarga hozir mana video syomkasini ko'rsatamiz, abzorini. Mana balonlari o'zini radnoy baloni. Xo'p. Salon qismi mana. O'zini radnoy chixollari, polik qilinmagan, lilolim qilinmagan. Probegini ko'rsatamiz. Probegi hali hech qancha yurmagan. Yangi Damas mana, audio qismi. Mana ichki salonlari. Orqa qismidan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana orqalari. Tonirovka hali hech narsa qo'yilmagan yangi Damas, metani ham yo'q ekan. Xo'p. Endi so'rab o'tamiz, nechi pul ekan qani? Mana aka nechi pul deyapsiz buni? 120 million deyapsiz, ha? Savdosi ham bo'ldimi?
Qancha bo'ldi savdosi? Buniki 13 bo'ldi. 100 13 millionga bermadingiz-a? Bittari qanchaga bitadi? So'raveramiz, ha? Ikkilamchiga ham bitadimi? Farqi yo'q, ha, ikkilamchiga ham. İkkilamchiga ham bitar ekan, farqi yo'q deyapti. Xo'p, telefon nomeri aka. Qayerda mashinasi? Boysunni mashinasi. Boysunni mashinasi ekan mana. Yangi 2023-yil ishlab chiqarilgan Damas. Hozir telefon nomerlarini so'raymiz, telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. 586 99lik. 586 1444. To'g'ri nomermi shu? To'g'ri nomer ekan. Ismlar, ismingiz kim? Kim? Sharif akaga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Kimga shunaqa 2023-yil Damas kerak bo'lsa.